bayata bu kiyimlerini kim giyadi? Kiyovlar giyadi. Abdurrahman ham kiyov bo'ladi, kiyov bo'lar. Ha, kiyov bo'ladi. Chiroyli kiyov bo'ladi. To'g'ri manasi. Kim bu jinniga qizini berarkan? Nega unaqa deysan? Odamlarga ham hayronman. Shunday yigitga bermay kimga beradi qizini? A, kiyovni chiroylisi shu bo'ladi-da. Boyata, Abdurrahman yaxshi bola bo'lsa, unda siz menga qizingizni bering. Javnaqa, haddingizdan oshmang-da endi, bola. Shu ahvolingga senga qizimni beramanmi? Jinni. Yaxshi emas. Yaxshi kiyinadiganga beriladigan qiz Abdurrahmonga ham kerak emas. Bil alamin khali. Sallallahu